Armiyaga ketyapsizmi? Ha. Mani uydagilar Abduqodir Husanovga beravermoqchilar. Kim edi u? Toshkent Cityga o'tibdilar-ku. Manchester City'da qarang. A o'sha futbolchida. Ha u kep-kep sangullanarmikan? Boshqa odam qurib qoptimi? A nima man eshik qisganmi? Sani eshik emas, darvoza qisgan u. Qarab tur, men armiyaga borib, o'sha Abduqodir Husanovingdan ham zo'r bo'lib kelaman. Sen hali afsuslanasan, qarab tur. O'g'lim, shu armiyaga borma. TikTokda batil-matil qilib, PUBG-mabjini o'ynab yuraverda. U yoqda issiq ovqatingdan kim xabar oladi? Men boraman. Borib erkak bo'lib kelaman. He, menga qara. Bobang kelgan, qani ruxsat berarmikan, ey? Bu Abduqodirni olayotgan puli o'zimiz so'mda qancha bo'ladi? Shu fit million so'm bo'ladi, otam. Voy bobojon. A birovni pulini hisoblab o'tirishdan boshqa tema yo'qmi? Hozir butun dunyoda shu tema bo'lyapti-da, bolam. Nima mo'ltallab o'tiribsizlar? Ota, nevarangiz armiyaga ketaman deb yotibdi. Armiya? Ha. Yig'ishtir armiyangni, bo'lmaydi. Mana men 4 yil soyuz payti Sibirda xizmat qildim. Yirtiq sapogda kartoshka tozalab pol artib umrim o'tib ketdi. Bekorga dembilla urib tishimni sindirdi. Bundan ko'ra balogermi bo'lsang bo'lmaydimi? Bulonger. Shudan televizorlarda ko'ramiz, davron to'g'ri shularniki mazza qilib yashayapti. Ana. Nima desanglar deylar. Men baribir boraman bobojon. Bo'pti bobo, men ketdim. To'xta, non tishlab ket. Non nimaga? Sonoma qaytib kelishing uchun-da. Amma o'lgan ketyapmanmi bobo? Ma bolam, ma. Shoshma. Magazinda noni bo'lmaydi. Beva ayol yopgan non bo'lishi kerak. Men ketdim. Oyog'im qaltirayapti. Qaltirama jigar. Bo'ri bo'lsang bo'ridek bo'l. Askarlarni zo'ridek bo'lgin. Tekson! Bo'ri, qaltiramang bo'ri. Katta hayot endi boshlandi. Ketdik yigitlar. Ya bu kiyimlar mangami? Katta xolangga kimga bo'lar, sangada. Boshdan oyoq sarpo beryapsizmi? Bu sapog yangimi? Nima eski bo'lsinmi? Bobom aytganda eski yirtiq sapog beradi deganda. Kechirasiz jigar. Nima? Jigar. Jigar uyingda bo'ladi. Serjant Azamatov bo'ladi. Bor sochingni oldirib kel. Uzr. Serjant Azamatov, sanchasi qayerda? Nima qilasan? Qornim og'riyapti. Tavba qildim. Bu kelgandan sanchasi so'rayapti. Sharmanda. Uzot uyg'on. Uzot uyg'on. Uyg'onamiz. Nima bo'lyapti? Urush-purush bo'lyaptimi, serjantim? Nima bo'lyapti? Nima unda harakat qilyapsizlar? Ey, bo'ri bosarim, tur. Qo'ysangchi jigar, ozgincha uxlaylik. Yo, serjantim keldi. Assalomu alaykum. Tur askar. Nima bo'lyapti? Ya bo'ldi, bo'ldi. Vaqtli turamiz ekanda. Nima qilaylik biz hozir? 6 bo'ldik hali. Ya, ba, restoranda ham bunday ovqat yo'q-ku. Muhabbat sen chiroylisan. Sevdim shu qizni, hozir kelaman. Ovqatim yema. Yaxshi qiz. Sizga gul bersam, menga non berasiz. Hey! Ochirda tur, biz ham gul beraylik. Ey, sariq pishak, sanlarga boshqa qiz yo'qmi? Nima men yaxshi ko'rgan qizga gul bermoqchisan? Jigar, chasta faqat shu qiz bor ekan-u. Ey, boshqa qiz yo'qmikan? Yo'q-da. A men beray shunga, nimani qilyapsan? Men beray, men katta-ku. To'g'ri o'rningdan so'ka qo'shi. Kartoshkani tozala, qo'llarni ach. Tinchlikmi Mansurov? Serjantim, bobom aytdi, kartoshka tozalaymiz ekan. Bu bobong davrida qolib ketgan u kartoshka tozalash. Uxla. Serjantim, TikTokda battle qilsam bo'ladimi? Men senga uxla dedim. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi jigar. Yo'ldaman. Boryapman. Ha, bo'ldi, sen uchun har doim podeshkadaman jigar. Qayerga borishim kerak jigar? Nima bu, lunatikmi bu? Lunatik. Ey jigar. Serjantim nima qilyapti u? Uyqusirayapti menimcha. Qanday uyg'otsak bo'ladi? Bor, ho'llatda olib kel. Ho'llatda. Qo'y bo'ladi. Qo'ying, qo'ying. Serjantim, qo'ying. Bos, bos, bos. Jigar, serjant. Qayerdaman men? Tirqing qilsin, sharmanda qilding odamni uyqusirab o'l. Lunatikmisan? Lunatikmisan? Nima qilyapsan jinni? Salom askarlar. Assalom. Kim qo'shiq aytishni biladi? Men jigar. Pochchangni borib jigar deysan. Xo'p bo'ladi pochcha. Uyla. Bu yurak seni izlar hamon. Tilbalarcha sevdim hey yaron. Safga tur. Xo'p. Jinni u jinni. Mansurov, qo'shiqni sen aytasan. Xo'p bo'ladi. Uni bosgan tuprog'ingni saqlashingda. Ota onang ishonchini oqlashingdan, vataningga xizmat qilish xohlashingdan. Ko'tar o'rniga. Jalol Temur ruhlarin shod aylagin sen. Yo, bu baribir boshqachada. Ey atmaska. 7 oydan beri Sanchezda yotibsan. Sana xizmat qilging kelmayaptimi? Xizmat qilgim kelyapti, qornim og'riyapti-da. Yana bir 3 oy yotgan, xudo xolasa armiya ham tugaydi. Usta, qaytganingiz rost bo'lsin. Sizsiz qabriston g'uvillab qolgandi lekin. Ey so'taxo'zi, sal erkak bo'lgin. Bor undan ko'ra sochingni oldir. Odam bo'lib qoptim, usta. Voy askar bolam keldi mana. Onajon, bo'ri askar o'g'lingiz keldi. Hech qaysi askar mendek mardonavor xizmat qilmadi, onajon. Kasal bo'lib qolmadingmi, bolajonim? Chivin ham chaqqani yo'q. Ha, hali ham daraxt o'xshab o'tiribsanmi? Ana futbolchiga tegmadingmi? Ana Abduqaffor aka Husanov akagami? U fake ekan-ku. Dadam bersam ham sizga beraman deyapti. Balochani yebdi. Endi men o'ylab ko'raman. Mana qara. Ana Pep Guardiola nomerini beraymi? Nimaga? Bir telefon qilib so'ra, aniq o'tibdimi, yo'qmi? Asalam umidvor bo'lib o'tirma mana yerda.